Are you listening? Damn. Assalomu alaykum qadrdon do'stlar, e'tiboringiz markazida Zamon TV kanali. Sizlarni ko'rib turganimizdan bog'oyat mamnunmiz. Yangi roligimizga xush kelibsizlar. Do'stlar, Zamon TV kanali sizlar uchun surpriz tayyorlashda davom etadi. Bugungi video roligimiz ham doimgidan o'zgacha bo'ladi do'stlar. Video roligimizni oxirigacha kuzatib boring, hamda video roligimizni ko'rgandan so'ng like bosishni unutmang. Kanalimizga obuna bo'lishni ham esdan chiqmasin do'stlar. Demak, biz boshladik. Qadrdon do'stlar, bugungi video roligimiz shulardan iborat edi. Kanalimizga yangi bo'lsangiz obuna bo'ling, hamda video roligimizga like bosishni unutmang. Keyingi video roliklarimizda uchrashguncha xayr-sog', salomat bo'ling.